O'zbek nega yashaydi? Odamlar nima deydi deb yashaydi o'zbek. Uyining eng chiroyli xonasi, idish, ko'rpa, yostiq, tansiq taomlar, chaqchuq, pista, fistiq mehmonga deb yashaydi o'zbek. O'zining kuni qolsa ham kimdan kelgan ehsonga bir oy go'sht yemasa ham, qas topib bo'lsa ham kosasiga go'sht soladi mehmonga. Odamlar nima deydi deb yashaydi o'zbek. Tata, men raqqosa bo'laman, qobiliyatim bor. Nima? O'yinchi? Odamlar ichida meni qilmoqchimisan hol? Qiz bolaning vazifasi bor. Yerga tegish, xizmat qilish, bola tug'ish, suv kelsa simirish, tosh kelsa kemirish. O'g'lim qilsin orzular, uning qanotlari bor. Mayli 5 uylanib ajrassin, unga yarashadi. Sen qaytaman dema, odamlar beva deb yomon qarashadi. Dada, men baxtsizman, qiynalyapman. Os o'zingni o'sha uyga lekin qaytma. Boshqa ajrashaman degan so'zni aytma. Mayli. Odamlarga gap so'z bo'lmang, dada. Jannatda ham qizingiz toj kiydiradi. Agar xato qilsa, bu dunyoda sizni tiriklayin kuydiradi. Jannatda ham tojsiz qolmang, dada. Axir jannatda ham odamlar nima deydi?